Keling, bolam, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, bolam. Uzr, opa. İsmim Behruz. Xo'p. Yoshligim mana shu xonadonda o'tgan. Onam bilan birga turardik. Siz rahmatli Odinaxon opamni o'g'illari bo'lasizmi? Ha, shunday. Sizni onangiz juda uzoq kutdi. Kuta kuta olamdan o'tdi. Opa, men judayam uzoqda edim. Sizga onangiz rahmatli bir omonat qoldirib ketgandi. Men shu omonatini sizga olib chiqib beray. Siz kiring hovliga. Kira qoling. Sen yashagan hovlilarga borolmayman, onajon, onajon. Borsam yarab borligingdek yurolmayman, onajon, onajon. Sen baxsh etgan bu bag'rining bag'rida toshlar sindi. Bu toshlarga boshim urib yorolmayman, onajon. Bu toshlarga boshim urib yorolmayman, onajon.